Aka, bu suv bo'yida nimalarni o'ylayapsiz? Suvga termilsang uka, ancha ko'ngling yoziladi. Xo'p, aka, shu suv haqida yoki shunga moslab bir she'r eshitaylik, akajon. Ko'ngilni otadigan, odamlarni yaxshi yo'lga yo'llaydigan bir zo'r she'rni eshitaylik, aka. Unda eshit, zo'r she'r bor. Manfaat uchun ko'ngil ovlashga tulkidayin ayyorroq bo'ling. So'ng ortidan keting kovlashga cho'pingizni o'tkirroq qiling. Tuhmat ham, g'iybat ham sizga yarashar. Chaqchaygan minnat ham sizga yarashar. Har yomonliklar sizga yarashar. Tilingizni o'tkirroq qiling. Shoshilmang oshkora etmoq jazosin. Hammaga pichirlab bering jazosin. Bechora shuni deb qilsa qazosin. Go'r uchun ketmoq